Uylansan dehqonchilik qilaman. Shu haliga. Yo, hali to'xtab turing. Uylansan dehqonchilik qilaman dedim. Hozir dehqon deb yozib qo'yib bizga. Hozir nima ish qilyapsiz? Dehqonmisiz, kimsiz o'zi? Hozir uy bekasiman hozir. Uy bekasi? Uy bekasi ayol bo'ladi, bola. Bek, bek. Ha, to'xta. Bek, bek. Ha, to'xta. Uyda bek nima kerak? U ham qorovulding?